Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Sirli Olam kanali. Agar siz kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying va videolarimiz yoqsa, like tugmasini bosishni ham unutmang. Yosh paytida Adolf Hitler juda yaxshi muvaffaqiyatga erishgan, faqat bu tasviriy san'at sohasida. U rassom bo'lishni orzu qilar edi. Otasi Alois Hitler esa o'g'lining davlat xizmatiga borishni xohlagan. Shu sababdan ikkalasining o'rtasida ko'pchilik paytlarda zo'ravonlik urushlari, janjallar bo'lib turgan. Adolf Hitlerning otasi Alois Hitler 1907-yilda vafot etadi. Adolf Vena San'at Akademiyasiga kirishga harakat qildi. U o'zining iste'dodi haqida juda yuqori fikrga ega edi va kirish imtihoniga tayyorgarlik ko'rishni zarur deb hisoblamadi. Natijada u muvaffaqiyatsiz tugatdi. Biroq uning kasal onasi xafa qilishni istamagan Adolf uning ishini tanlov komissiyasi qamrab olganini aytdi. Soxta talabalik kunlari davomida Vena ko'chalarini aylanib shahar arxitekturasini o'rganib, eskizlar tayyorladi. Bir yil o'tgach, Adolf yana omadini sinab ko'rishga qaror qildi va bu safar u imtihonga tayyorgarlik borasida bir qator ishlarni amalga oshirdi. Ammo natija bir xil edi. Komissiya a'zolari intiluvchan rassomning ishiga zo'r Hitler tez cho'kishni boshladi. Rasmlarini sotishdan tushgan pulga yashash uchun davom ettirdi. Ishining dastlabkilarida bo'lajak diktator bir nechta avtoportretlarni chizdi. Ehtimol ularning eng qizig'i 1910-yilga tegishli edi. Hitler o'zini ko'zlarini, burnini, quloqsiz tasvirladi. Ammo sochlarining o'ziga xos taroqlar bilan taralganligi, jigarrang kostyum bilan kiydirganligi va bu rasmning qiymatini oshirdi. Hitler umri davomida 3000'dan ortiq rasm va eskizlar chizdi. Ularning ichida kim osh savdosiga qo'yilgan eng qimmati 10.5 ming funt sterlingga sotilgan. Bugungi Hitler haqidagi qiziqarli ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'ling va like tugmasini bosishni ham unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.